Ha, çakmazsan buna aşület boladım karol. Rahmat. Abi bizde çünkü tortup ki çıkarıp alıp ya biz de şimdi tortamız mı? Tortmasından katlam mı? Buna kadar sana, Huda buna kadar sana yaratan mıydı? Fakat neşe. Neşe de böyle bir bak. Assalomu alaykum. Ben bu video bilan murojaat qilayotganim shundan iboratki, hozirgina dostlarimdan men to'g'rimda video tarqalib negativ fikrlar paydo bo'lishni boshlabdi. Kimlardir ateist bo'libmisan, iymondan chiqdingmi? Har xillik harom gaplar bilan meni haqorat qilishlar boshlabdi. Aziz do'stlar, qiyomatda turib bera olsalaring bo'ldi gapirgan gaplaringga. Zotan har bir insonning qalbini Alloh biladi. To'g'ri, shunaqa gap bo'lgan, chunki Bigga Life platformasida men o'zimni har kun jonli efirim oboraman, odamlarga ashulalar aytib beraman, ular bilan muloqot qilaman. Endi ashulalar aytayotgan paytimda endi men berilib ashulalar aytaman, o'sha paytda ba'zi bir iymonsizlarni meni so'kib, haqorat qilib, nasha chekib olib, qotib olib ashulalar aytasanmi degan gaplarini o'qiganimdan keyin ben onlarga teskari qilib murojaat qilganman. Endi zaten odam shu daraja ikkichi bo'lish kerakki, teskari gapirayotgan hali gap tushunmasligi mumkin. Shunaqa gap bo'lganki, endi faqat nasha chekilsa shunaqa yaxshi etiladi. Alloh bunaqa iste'dod yaratishi mumkin emas-da. Faqat nasha chekilsa etiladi deya zo'r ashullar. Neujeli Alloh taolo shunaqa iste'dod yaratibdi degan fikr odamning kallasiga kelmaydi-da. O'zi asli o'shani gapirgan gapni gapirganlar o'zi yozayotganlar iymonsizlar, chunki ularni nazdida asosan sizlarni nazdinglarda o'sha hali meni haqorat qilayotganlar sizlarni nazdinglarda nasha chaksa faqat odam berilib ashula etishi mumkin, hali harom bo'lsa aro ichsa to'g'ri turib aro ichish to есть to'g'ri turib ashula etishi yo bo'lmasam chiroyli ijro qilishi iste'dodli bo'lishi Alloh yaratolmaydida sizlarni nazdinglarda degan maqsadda gapirilgan gap edi bu zotan. Afsuski noto'g'ri tushunibdi ko'pchilik, ya'ni kimlardir kommentariyimda uzr so'rasa ham, men sanlardan uzr so'ramayman. Qiyomatda turib bersalaring bo'ldi, mana yuzlab kishilar, minglab kishilar meni haqorat qildi. Inshaalloh hammalardan bitta-bitta so'rab olaman. Qiyomatda turib bersalaring bo'ldi. Mayli, bu dunyoda nima desalaring, dillaring, so'ksalaring, so'klaring, haqorat qilsang, haqorat qilding, hali bir xillariga zo'rlari otib ketish kerak bo'libdi. Qo'lingdan kelsa otib ketgin. Mana shu ko'chada yuraman o'zim. Telefon etilmam yo'q. Miltig'ing bo'lsa kelganda otgin. Inshaalloh qiyomatda bitta-bitta hammang bilan hisoblashaman. Nima maqsadda gapirganimni o'shanda bilasan.